Assalomu alaykum, Ko'rpacha Buxoro kuzatuvchilari, aziz obunachilar, hurmatli hamshaharlar. Duxobalarimiz, assortimentlarimiz juda ham ko'p. Inshaalloh bemalol kelaverasizlar. Оптом narxlarda qilib beramiz. 2-3 qator. Xo'p, 400 dan ziyod gullarimiz bor. Hamma gullarimiz Turkiya, Made in Turkiya originallaridan. Mana yozuvlarga ham e'tibor berishingiz mumkin. Mana paxta gulliklarimiz hamma rangidan mavjud. Серый, бежевый, бордовый, ko'k, hamma gullidan mavjud. Bemalol kelaverasizlar, оптом narxlarda qilib beramiz. Mana do'konimiz Buxoro shahrida joylashgan. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Доставка miz Emu pochta bilan bo'ladi. Eron gulliklarimizdan ham assortimentlarimiz juda ham ko'p. Bemalol kelaverasizlar. Bularni narxini 90 ming so'mdan qilib beramiz. O'zbekiston bo'yicha bunaqa narx hech qayerda bo'lgan emas. Mana 90 ming so'mdan Eron gulliklarimiz, bemalol kelaverasizlar, оптом narxlarda qilib beramiz. Telegram gruppamiz bor, Telegram личка larimiz bor. Bemalol yozsalaringiz bo'ladi. Telefon nomerlaringizni yozdirib qolamiz. Bemalol kelib, telefon qilib yokida Telegram orqali telefonlashib, gaplashib, доставка ham qildirib beramiz. Xohlagan gullaringizni rasmini tashlab beramiz telefonlaringizga. Ko'rpachalarni доставка qilib, chiroyli qilib tayyorlatib ham beramiz. Ko'rpacha Buxoro hamisha bir qadam oldinda va sizlarga xizmat qilishda juda ham mamnun.